bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Munajjimlar sharqiy taqvimga ko'ra 2022-yil qanday bo'lishini aytishdi. 2022-yil yulbars muchali homiyligida o'tkaziladi. Yilning ramzi hayotning barcha sohalariga ta'sir qiladi. Munajjimlar kelgusi yilning boshiga qanday tayyorgarlik ko'rish kerakligini aytishdi. Shunda kelgusi o'zgarishlar qulay bo'ladi. 2022-yilda bizda ko'tarilishlar va pasayishlar bo'ladi. Chunki yulbars muchali ham donolikni, ham jahldorlikni o'z ichiga oladi. Suv elementi qo'pol qirralarini yumshatishga qaramay, biz his-tuyg'ularimizni nazorat qilish uchun ko'p harakat qilishimiz kerak. Qora yoki ko'k suv yulbarsi jasorat va sabr-toqatga ega bo'lganlar uchun omad timsoliga aylanadi va impulsiv odamlar sinovlarga duch kelishadi. 2022-yil suv elementi ta'sirida bo'ladi. Yulbars muchaligi esda qolarli bo'ladi, chunki yilning ramzi tinchlik bilan ajralib turmaydi. Ehtiyotkor va faol yulbars muchali o'z his-tuyg'ularini dam oladigan va o'z energiyasini ijodiy kanalga yo'naltira oladigan odamlarga omad keltiradi. Ko'pchilik 2022-yilda kutilmagan omadga duch keladi. Yulbars muchal ko'plab sarguzashtli imkoniyatlarni taqdim etadi. Bu esa vaziyatga qanday moslashishni o'rganish zarurligini anglatadi. Yulbars muchali donolik va sabr-toqat bilan ajralib turadi va shuning uchun aniq rejani tushunmasdan shoshilinch harakatlar qiladigan va bir ekstremaldan ikkinchisiga o'tadigan odamlarni yoqtirmaydi. Yulbars muchali bunga tayyor bo'lganlar uchun hayotni o'zgartirish uchun katta imkoniyatlar beradi. Moddiy qadriyatlar va ijtimoiy maqom bilan bog'liq barcha masalalar tezda hal qilinadi. Bu yil martaba ko'tarilishga yoki munozarali moliyaviy muammolarni hal qilishga olib keladigan qulay voqealar bilan to'ldiriladi. Ko'pchilik o'z kasbini o'zgartirish va o'zlari uchun yangi joy topish, yangi tanishishlar va aloqalar orttirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tez moslashish qobiliyati sizga yangi imkoniyatlarni qo'ldan boy bermaslik imkonini beradi. Yulbars muchali boshi berk ko'chaga olib keladigan impulsiv qarorlarga toqat qilmaydi. 2022-yil bilim bagajini to'ldirish va yangi narsalarni o'rganish amaliy ko'nikmalarga ega bo'lish uchun qulay bo'ladi. Yulbars muchali sizga kuchli ittifoqlar yaratishga imkon beradi. Ayniqsa oila qurishni chin dildan xohlaydiganlar uchun. Keraksiz vasvasalardan qochish uchun sherik tanlashda ehtiyot bo'lish kerak. Yulbars odamlardan qat'iyatlikni talab qiladi, ammo omadni qo'rqitmaslik uchun juda qat'iy bo'lmaslik kerak. Murosa qarorlarini qanday qabul qilishni o'rganish va sherigingizni tinglashni boshlash muhimdir. Shuningdek, yulbars muchali yolg'onni yoqtirmaydi. Shuning uchun rivojlanish boshqa yo'l bilan o'tadigan yangi sevgi eshiklarini ochish uchun allaqachon o'tib ketgan munosabatlarga chek qo'yishga arziydi. 2022-yilda halollik va samimiylik bir-birini qo'llab-quvvatlash va g'amxo'rlik qilish qobiliyati ustuvor hisoblanadi. Yulbars muchali sherigini aldaganlarni jazolaydi. Yulbars muchali odamlardan juda ko'p energiya va kuch talab qiladi. Bu esa doimiy ohangda qolish zaruratini keltirib chiqaradi. Energiya zaxiralarini to'ldirish va chidamlikni o'rgatish mumkin. Aks holda siz istiqbol imkoniyatlardan mahrum bo'lishingiz mumkin. Bu yil o'z kuchingizni to'g'ri taqsimlash juda muhim. Shunda qattiq yulbars charchamaydi va sizning energiyangizni yutadi. Shu bilan bugungi videorolikimiz tugadi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.